Usman Nasir, o'zbek shoiri, tarjiman, dramaturg. 30-yillarning boshlaridayoq u o'z dunyo qarashi orqali o'zbek she'riyatiga yangicha oqim olib kirib, unga o'z hissasini qo'shgan shoir sifatida tanilgan. 1913 yil Namanganda tug'ilgan, keyinchalik Qo'qonda yashagan. Boshlang'ich ta'limni boshlang'ich maktabda olib, yangi uslubdagi internetda davom ettirgan. Adabiyotga qo'ygan ilk qadamlar 1929 yilgacha bo'lgan davrni o'z ichiga oladi. 1932 yil uning ilk she'riy to'plami Quyosh bilan suhbat dunyo yuzini ko'radi. Ketidan birdaniga ikki kitobi Safarbar satrlar va Traktorobot nashrdan chiqadi. 1935 yil Yurak, 1936 yil esa Mehrim kitoblari omma e'tiboriga namoyon etilib, she'riyat ixlosmandlarini hayajonga keltirgan. U barchaning og'zida edi. Moskva gazetalari ishtiyoq bilan Sharqda Pushkin paydo bo'libdi deyishgan. Uning asarlari turli tillarga tarjima qilingan. She'rlar va dostonlarni yod olishgan. U tomonidan qilingan Aleksandr Pushkinning Bog'chasaroy favorasi va Lermontovning Iblis romanlarini tarjimasi esa bebaho sanalgan. Usmon Nasir o'zining dramaturgik asarlari bilan keng jamoatni hayratda qoldirgan vaqti uning yoshi bor yo'q 18 da bo'lgan. Masalan, Nazirjon Xalilov sahna asari, bir yildan so'ng esa Zafar, G'alaba hamda Dushman kabi sahna asarlar paydo bo'ldi. 21 yoshida Atlas nomli sahna asarni yozgan. Bular yosh o'zbek dramaturgiyasida o'zgacha hodisa bo'lib, o'z davrining eng dolzarb mavzularini aks etgan. Usmon Nasir o'zidan keyin kichik bo'lsa-da juda boy meros qoldirgan va xalqning yuragida yashashda davom etmoqda.